videoni ikkinchi qismi hammaga assalomu alaykum bizar mana o'sha joyga keldik topib keldik lokatsiya bo'yicha mana ko'rib turibsizlar mana dovolarda har xil qanaqadir qo'rqinchli yozuvlar mana bunaqalar mana ko'ryapsizlar mana man bu y o'zinglar ko'rishinglar mumkin manahar xil narsalar yotibdi mana mana bu yerda kimdir o'chog'i bor mana ovqat pishirgan kimdir manaaonm mana bu yerda yozuvlar bor ko'rib turibsizlar sekin sizlarga bitta zo'r narsa ko'rsataman Men o'zim ham sekinroq sizlarga bitta narsa ko'rsataman mana bu yerdaan qopparoq xona bor ichida kimdir yotganga o'xshayapti mana ko'ryapsizmi mana kimdir yotganga o'xshayapti ichida mana kiyimlar o'sha tomonga qarab yuramiz qani ketdik layke podpiska bosishni esinglardan chiqarmanglar sizlar layk podpiska bossanglar bizla bundan ham qo'rqinchli joylarga kelamiz obzor qilamiz o manabuqoonxonaga kelyap mana bu yerda o'ng tomonda yana bitta qanaqadir <laughs> xona borga <laughs> o'xshaypti qani to'xta mana o'zinglar <laughs> ko'rishinglar mumkin mana qop qorong'i xona qop qorong'i xona Piteol, işte tomongi, işte yo'l qaysi tomonga uchta tomonga to'g'riga yo'l bor chapga o'ngga yo'l bor так kirsa chiqmas qay bu endi bilmaymiz bu qancha ketgan bu yo'l agar mana shu video o'n mingta layke yig'ib besh mingta komentariya to'plasa mana shu xonaga kirib obzor qilamiz так endi mana mana bu yoqni ko'ramiz qani man kirib ko'raman ha? faqat ehtiyot bo'lasizlar baqir chaqir qilmaysizlar qo'limga tosh olib olaman agar bo'lsa unda ioakisado qyypa kimdir bor